Assalomu alaykum. Sizlar bilan Hammobob TV kanali. Bugungi tezkor xabarlarimizda O'zbekistondagi yangiliklar. Buxoroda 25 ming dollar evaziga tibbiyot institutiga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan firibgar. Daryo xalq qabulxonalariga 11 ta Cobalt avtomobil mashinasi topshirildi. Rossiya chegarasini noqonuniy kesib o'tayotgan o'zbekistonlik ayol qo'lga olindi. Buxoroda aroqxo'r onasidan bezigan bolalar o'zlarini mehribonlik uylariga joylashtirishni so'rab militsiyaga murojaat qildi. Buxoroda 25 ming dollar evaziga tibbiyot institutiga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan firibgar 4,5 yil ozodlikdan mahrum etildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Romin tuman sudining ochiq sud majlisida sudlanuvchi Shemamamatovga nisbatan jinoiy ish ko'rilib, unga nisbatan tegishli jazo tayinlandi. Ish holatiga ko'ra sudlanuvchi Shemamatov 2012 yil 13 yanvardan 2018 yil 18 avgustgacha Xalq banki Kogon filial axborot texnologiyalari va axborotni muhofaza qilish sho'basi bosh mutaxassisi vazifasida ishlagan. Tekin boylik orttirish maqsadida 2018 yil iyun oyida Kogon shahar Bobur shoh ko'chasi 10-uy 5-chi xonadonda yashovchi fuqaro Madina taxallusli aslida Nozima Jukalov bilan tanishgan. Suhbat jarayonida uning tanishi O'jamolov Buxoro davlat tibbiyot institutiga o'qishga kirish maqsadini hujjat tayyorlab yurganini eshitdi. Fuqaro Shemamatov Jukalovga Buxoro davlat tibbiyot institutiga yuqori lavozimlarda tanishlari borligi, ular orqali O'jamolovni oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kiritib qo'yishni aytgan. Shundan so'ng Shemamatov 2018 yil 31 yil kuni fuqaro O'jamolov bilan Buxoro shahrida uchrashib, kelishuvga ko'ra uning o'zining yaqin aloqadori orqali test sinovlarida yuqori bilimga ega bo'lgan soxta abituriyentlar, ya'ni parvozlar yordamida foydalangan holda tibbiyot institutiga o'qishga kirishga ko'maklashish evaziga jami qiymati 194 million 797 ming so'mga teng 25 ming AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtda jinoyat ustida ushlandi. Sud majlisida sudlanuvchi tomonidan sodir qilingan jinoyatning xususiyati va ijtimoiy xavfsizligi darajasi, uning shaxsiy aybdorlik to'liq iqrorligi, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligi, ijtimoiy ahvoli va oilaviy sharoiti bilan nafar farzandi borligi, aybni tushunib yetganligi, jinoiy sodir etish paytida va sodir etilgandan keyin xulq-atvori hamda jazo yengillashuvi boshqacha holatlarni inobatga olib, unga nisbatan jinoyat kodeksining 168 moddasi 4 qismi A band va 28 211 moddasi 3 qismi A bandi bilan 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Sirdaryo viloyati xalq qabulxonalariga 11 ta Cobalt avtomashinasi topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Sirdaryo viloyatida shahar va tumanlardagi xalq qabulxonalariga 11 ta Cobalt rusumli xizmat avtomashinalari tantanali topshirildi. Davlat rahbarining joriy yil 17 yanvardagi aholi muammolari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'ri tadbirlar to'g'risidagi farmoniga ko'ra xalq qabulxonalari vakillariga alohida xonadonlarda uyma-uy yurib, ularning muammolarini o'rganish, tahlil qilish hamda sektorlar faoliyatini nazorat qilish kabi vazifalar yuklangan edi. Mazkur farmonda xalq qabulxonalarini avtomashinalar bilan ham ta'minlash ko'zda tutilgan edi. Mana bugun Cobalt rusumli avtomashinalarni tantanali ravishda qabul qilib oldik. Albatta bu rag'bat zimmamizdagi mas'uliyatni yanada oshiradi. Bu mashina tumandagi onus-qo'nus qishloqlarda ham bemalol olib kelish, bu yerdagi aholi muammolarini atroflicha o'rganishga muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbirda Sirdaryo viloyati hokimi G. Mirzayev ishtirok etdi. Rossiya chegarasini noqonuniy kesib o'tayotgan o'zbekistonlik ayol qo'lga olindi. 15 fevral kuni O'zbekiston fuqarosi bo'lgan ayol Astraxan shahrida Qoruvziy chegara postini noqonuniy ravishda kesib o'tishga uringan deb xabar berdi Sputnik. Ayol chegara hududida Toyota avtomobilini ro'yxatga olish vaqtida qo'lga olingan. Chegarachilar o'zbekistonlik ayolga 2023 yilgacha Rossiya hududiga o'tish taqiqlanganligini aniqlagan. Biroq ayol familiyasini o'zgartirib O'zbekistonda yangi pasport olgan. Voqea yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Bo'lib ayol 4 yilgacha ozodlikdan mahrum etish yoki katta miqdordagi jarima to'lash bilan jazolanishi mumkin. Buxoroda aroqxo'r onasidan bezigan bolalar o'zlarini mehribonlik uyiga joylashtirishni so'rab militsiyaga murojaat qilishdi.
Buxoro shahridagi 21-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari aka-uka Arkadiy Rashidov hamda Sergey Ivanovlar. Bolalar va ularning oila a'zolarining ism-shariflari o'zgartirilgan. Aroxur onasi Mariana Ivanov ustidan shikoyat qilib, o'zlarini mehribonlik uyiga joylashtirishni so'rab, ichki ishlar organlariga murojaat qilishdi. Bu haqida Buxoro ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 3-chi son IBB huquqbuzarlik profilaktikasi bo'lim profilaktik katta inspektori katta leytenant Shahobiddin Rahmonov ma'lum qildi. Aka-uka Arkadiy va Sergey 3-va 4-sinfda tahsil olishadi. Voyaga yetmagan bolalar oilada o'ta og'ir, qiyin va sharoitsiz ahvolda yashashadi. Shu boismi maktabni o'zlashtirishlari past. Ammo juda odamovi va xurrakki. Chunki nosog'lom oila muhiti ularni ruhan cho'ktirgan. Ota-onalar, maktab jamoasi, profilaktika inspektorlari ko'p yillardan buyon aka-ukaga yordam qo'lini cho'zib kelgan. Mahalla ahli ham bunday ezgulikdan chetda qolmagan. Eng achinarlisi bolalarga olib berilgan qishki kiyim boshlarini ham aroxur onasi sotib, ularni yupun qoldirgan deb so'zida davom etadi Roza Avdiyeva. Yarim tunda aroxur onaning kataklashlari qurilishlardan bezgan orasida aka-ukalar uydan qochib militsiyaga murojaat qilishgan. Joriy yilning 10-fevral kuni bolalar oiladagi nosog'lom hayot tarzidan qiynalishayotgan, o'zlarini mehribonlik uyiga joylashtirishni so'rab murojaat qilishdi. Uyda hech qachon tinchlik bo'lmagan. Onam bizni doim urardi, kaltaklaydi. Begona erkaklar uyga kelganda sovuqmi, issiqmi qaramay yarim kechasi bo'lsa ham ko'chaga haydaydi. Onamga qo'shilib ichgan xolam va tog'am ham men va ukamni doim gapirib qo'rqitishadi. Ular bilan yashashni istamaymiz, deydi Arkad ko'ziga yosh olib. Bolalar shinam va ozoda xonalarga joylashtirilgan ekan sharoit va imkoniyatlardan mamnun ekanligini bildirdi. Ular tahsilni Buxoro shahridagi 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida davom ettirishadi. Bizning kanalimizda qoling va obuna bo'ling. Bundan da qiziq videolarni o'tkazib yubormang, qadrli qadrdonlar.